Assalamu alaikum. Aziz yurttaşlar, mehmanlar, mezbanlar. Acayip köşanaga, toyxanaga xush kelibsizlar. Singlimiz şu acayip xanadanga baxt, devlet alıp kelgan bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin. O'zlaridan ko'paysinlar, qolaversa. Hammalaringizning xonadonlarizda shunday yaxshi kun, to'ylar bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Sog' bo'ling, salom bo'ling. Thank you.
بیار دست بیاری شانی تر سهر مختن کل یه ما بیم دست آورم ارث تر مشرقی دل بیام دست Yazgınlığa amel kılmasın Uruş
شايم اشعار آز يزگنگا اما خلمسا شايم اشعار آز دنیا بركن استي برادر لنگ طلب بازار آرت دنیا برکم اصلی برادر لنگ طلب بازار آرت به دنیا این بخار یادید قلدم شگل گرزار زندگی